Assalomu alaykum, aziz YouTube tomoshabinlar, yaxshimisizlar? Sog'lar, yaxshimi? Ancha bo'ldi, YouTube'da video qo'ymay qo'ydik. Vaqtimiz bo'lmay qoldi. Ayrim sabablar bo'yicha. Like bosib, komment yozib, a'zo bo'lib ketinglar, ko'proq odam o'sha sizlarni qo'shinglar. Yulay molbi. Toza emas. Mana shu molda aytdi. Yo'lingni toza. Bobo Murodbi, yo'lingni toza. Yo'lingni. Ha. Ho'kizcha. Yo'l ho'kiz. Bobo Murod, yo'lingni. Shunday gaplar. Bugun sal ishimiz yengil bo'lib qoldi. O'shani video qo'yishni halol dedik. Ishimiz sal yengil bo'lib qoldi. O'shani video qo'yishni halol dedik. E'tiboringizga uchun rahmat. Like bosib, komment yozib ketinglar. A'zo bo'lib ketinglar, ko'proq odam ko'rsin. Aziz do'stlar, shunaqa gaplar, a'zo bo'lib komment yozib ketinglar. Ko'proq odam ko'rishi, ko'proq odam ko'rishi sizdan qo'shinglar. Ko'proq odam ko'rishi sizdan qo'shib ketinglar. Qancha like, qancha a'zo bo'lib ketsizlar, biza o'shandan energiya olib videolar qo'yishni davom etamiz. Aziz do'stlar, rahmat e'tiboringiz uchun.